Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi bilan tayyor bo'ldi, xudo xohlasa. Eslayverasiz meni. Qoraqalpog'istonga chiqarib yuboryapmiz. 4.30 registrdagilarimiz. O'zdagilarga xudo xohlasa yetkazib qildik. Ishga xayri chiqib ketdi. Meni dasturlarda tashib beraymi? Istaviklar. Bu yerda peshnab kuydiganlar bor mana. Kunlikdan 2 3 ga 4 ga bo'lgan rasxodini keladi. Bu yerda 3 ga bo'ladiganlarimiz. Ha, mana. Ketmaydi. Ya 3 ga 4 kucha. Bu yerda yulduzchalari bor. Komplekt o'z egalari ketyapti, xudo xohlasa. Rentimizni ko'rsatib o'tamiz mana. Universal Master brend ostida ishlaymiz. Kimga shunday stanoklar kerak bo'lsa, xudo xohlasa sifatli qilib tayyorlab Zanjir bor. beramiz. Zanjirni o'tkazib turib, qattiq tashlab, zanjirdan belgilab qo'ysangiz, mol qolmaydi. Bu yerda mana latinda jodalarimiz bor. Bittasi xudo xohlasa Toshloqqa, bittasi Namangan shahriga ketadi. Tulikafon komplekti bilan. Bu yerda turba uchun stanoklar, garmoshka tirsak apparatlarimiz bor mana. Turba uchun ishlaydi. Bu yerda peshnab kuydiganimiz, rasxod 2,5 2,5 jodalarimiz, chok ko'rsatadigan stanoklarimiz turba uchun. Bu yerda mana peshnab kuydiganlarimiz bor. Xudo xohlasa tayyor bo'ldi. Kirishga nasibi, xudo xohlasa yuz egalariga yetkazib beramiz inshaalloh. Kimga shunday stanoklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib, sifatli qilib tayyorlab beramiz.